Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Miss Shahzoda va bugungi videomizda biz nima uchun ingliz yozuvni yodlash kerakligi haqida gaplashamiz. Ingliz tili sizga nima foyda olib kela oladi va nima uchun hamma ingliz tilini hozir yodlayapti? Qani boshladik. Ingliz tilini o'rganish sizni hayotingizni mutlaqo o'zgartirib yuborishi mumkin, chunki ingliz tili imkoniyatlar tili deb ataladi. Men ingliz tilini muloqot tili deb aytgan bo'lardim, chunki butun dunyodagi odamlar bir-biri bilan gaplashish uchun ingliz tilini foydalanishga kelishgandek tuyuladi menga. Dunyodagi 2 milliard odam ingliz tilida gapira oladi va yana taxminan 1 milliard odam ingliz tilini o'rganmoqda. Dunyoning 196 davlatidan taxminan 60 tasida ingliz tili asosiy til deb qabul qilingan. Agar siz ingliz tilida bemalol muloqot qila olsangiz, unda dunyodagi barcha odamlar bilan aloqa qila olasiz. Internetdagi chat, gruppa va forumlarda fikringiz haqida gaplasha olasiz. Oson sayohat qila olasiz. Qayerga borishingizdan qat'iy nazar, odamlar bilan muloqot qila olasiz. Siz yo'lni so'rashingiz mumkin, gaplashasiz va yordam so'rashingiz mumkin. Qayerdan bilasiz? Balkim ingliz tili sizning hayotingizni ham saqlab qolishi mumkin. Ingliz tili cheksiz ilm va bilim kalitiga ega bo'lishga yordam beradi. Siz nimaga qiziqasiz? Musiqagami, sportgami, sog'lom bo'lishgami? Bugungi kunda axborot vositalari internet, televizor, siz eng yoqtirgan mavzuni yoki sohani eshigini ochib beradigan kalit deb hisoblanadi. Axir biz hammamiz axborot asrida yashayapmiz, to'g'rimi? Agar siz ingliz tilini bilsangiz, aytib ketadigan misollarimni siz foydalanishingiz mumkin bo'lgan bilimni berishi mumkin. Birinchi misol kitoblar. Butun dunyodan istalgan mavzuda Britaniyalik yoki Amerikalik avtorlar tomonidan yozilgan va boshqa tillardan tarjima qilingan kitoblarni o'qing. Ikkinchi misol fan. Ingliz tili fan dunyosining kaliti hisoblanadi. Science Citation Indexning 95% ingliz tilida yozilgan. Uchinchi misol yangiliklar. CNN, BBC va NBC kabi kanallarda yangiliklarni tomosha qiling. Ular yangiliklarni ancha tezroq va professionallik bilan efirga tortishadi. Ingliz tili yana karyeradan yuqori ko'tarilishga yordam bera oladi. Agar yaxshi biznes, texnologiya yoki fan sohasida yaxshi kasbingiz bo'lishni istasangiz, unda hoziroq divandan turing va ingliz tilini yodlashni boshlang. Agar sizda yaxshi kasbingiz bo'lsa, unda shu kasbni qo'ldan chiqazmaslik uchun unda ham ingliz yozuvni yodlashni boshlang. Ingliz tilini bilish sizga bir nechta imkoniyatlarni beradi. Dunyodagi eng kuchli biznesmenlardan bo'ling. Xalqaro biznes ingliz tilida oboradi va deyarli hozir hamma bizneslar xalqaro deb hisoblanadi. Shuning uchun agar siz xalqaro biznes o'yinida qatnashishni istasangiz, unda ingliz tilini o'rganishingiz lozim. Boshqa biznesmenlar bilan aloqa qilish, konferensiyalarga borish, xalqaro biznes jurnal yoki kitoblarni o'qish uchun sizga ingliz tili kerak bo'ladi. Kompyuterdan yanada samarali foydalana olasiz. Kompyuter dasturlari ingliz tilida. Shuning uchun siz ulardan yana yaxshiroq foydalana olasiz va yanada yaxshiroq ishchiga aylanasiz. Ingliz tili dunyo madaniyatini his qilish uchun imkoniyat beradi va buni hech qaysi boshqa til bera olmaydi. Ingliz tilini bilsangiz, siz ajoyib ishlar qilishingiz mumkin. Amerikancha va britancha filmlarni original versiyasini ko'ring. Bo'lib o'tgan voqealarga asoslangan The Pursuit of Happiness yoki The Freedom Riders kabi kinolarni siz bir bor original versiyasini ko'rib ko'rganingizdan so'ng dublyaj qilingan versiyasini umuman ko'rgingiz kelmay qoladi. Buni ustiga yiliga minglab inglizcha kinolar ishlab chiqarilinadi. Buyuk kitoblarni o'qing. Har bir mashhur kitob ingliz tilida yozilgan yoki tarjima qilingan bo'ladi. Inglizcha musiqadan yanada ko'proq bahra olishingiz mumkin. Ko'pincha inglizcha musiqa dunyo bo'ylab mashhur bo'lib ketadi va ko'pchilik tez-tez inglizcha ishlab turganligi uchun uni ma'nosini tushunligi keladi va shu sababli ingliz tiliga yuzlanishadi. Men o'zim inglizcha ishlarni juda ko'p eshitaman va oldin inglizchani bilmaganimda uni prosta tak eshitardim. Ma'nosini tushunmasdan. Lekin ingliz tilini yodlashni boshlaganimdan keyin men ashyolarni ma'nosini ham tushunishni boshladim. Именно internetga kirardim, tekstini qidirardim va o'qirdim.
именно ma'nosini tushunib, ashulani eshitish bu juda boshqacha bo'ladi. Ingliz tili hamma yoqda. Siz xohlagan paytingiz TV kanal ko'rishingiz, musiqa tinglashingiz, veb-saytlar o'qishingiz, jurnal o'qishingiz va hokazolarni qilishingiz mumkin. Zerikarli o'quv qo'llanmalaridan o'rganishingiz shart emas. Siz bir vaqtni o'zida ingliz tilini o'rganishingiz va undan foydalanishingiz mumkin. Ingliz tilidan foydalanishingiz juda muhim, chunki bu tilni o'rganishga bo'lgan xohishingizni oshira oladi. Bu videoni ko'rgandan keyin sizda ingliz tilini o'rganish uchun xohishingiz paydo bo'lganidan umid qilaman. Yoki ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsangiz, motivatsiya yo'qotib qo'ygan bo'lsangiz, bu video ko'rganingizdan keyin sizda u paydo bo'lganidan umid qilaman. Agar bu videoni oxirigacha ko'rib, sizga foydali bo'lgan bo'lsa, unda YouTube kanalimizga obuna bo'ling va kommentariyada sizga ingliz tili nima uchun kerakligini yozib qoldiring va albatta videoga like bosishni unutmang. Siz bilan Miss Shahzoda bo'ldi. Hammaga rahmat. Xayr.